Barilla! Hayda Bahrullo. Halol Beshkapadan Bahrullo polvon, Beshkapadan Tolib hoji bobomizni buluti bilan elektropech 200 ming so'mga halollab keldi. Uchinchi marrasi bulutni bugun. Bahrullo polvon, yashang. Bir tarafa cho'p ichgan yana. Hayda polvon. Hayda, Rifat hayda, halol. Uzun qishloqdan Rifat polvon bitta halol. Furqat polvon mahkam bo'l. Baliq tutmasa kerak. Hayda Furqat polvon. Halol. Uzun qishloqdan Rifat polvon kelgan ot, Ochamaylidan Olmos polvonning oti bilan elektropech 200 ming so'mga halollab keldi. Uzun qishloqni polvon Rifat polvon, Ochamaylidan Olmos polvonning oti bilan elektropech 200 ming so'mga halollab keldi.